Qudachilikka keluvdik. Ya, ketavergan yigitligimni bilaydimki, lekin qizlar uyimgacha sovchi jo'natadi deb o'ylamagan ekanman. Aka, o'tib ketay. Qayerga o'tasan? E, mana bu yonog'imni jarashmagan jamoaday qilib, elovni qarasin. Bor, qumlar yuvib tasha. Choyni o'zim olib kiraman. Aka! Yaxshi keldilaringizmi, qotaqaylar? Xullas, qizingiz Shalolani qo'lini so'rab keluvdik. E, menga sovchi keldimi desam, bu jalmozlar shalalani so'rab ketdi-ku. E, qo'li tugul tirnani ham bermaymiz. Chi? O'g'limizni qizingizda ko'ngli bor ekan. Qizingiz ham o'g'lim Alishni yaxshi ko'rar ekan. Uyquni yaxshi ko'radi, shokoladni yaxshi ko'radi, bor anakistandan pul o'g'irlashni ham yaxshi ko'radi. Lekin Alishni yaxshi ko'rmaydi. Og'zingni uchi. Qizingiz to'ydan keyin sahar 5 da turib, ko'chalarni supuradi. Nima? Singlimiz kasal bo'lib qolmasin deb o'zimiz yaxday suvni chaynab berib o'tiramiz. Sizlar ko'chalarni shipirish kerakmi? Yana nima qilish kerak? Xirmon xirmon kirlarni qo'lda yuvish kerak. 48 xil ovqat qilishni bilish kerak. 4 gektar yerimiz bor, agaratda ham polni qilish kerak. E, sizlarga kelin emas, cho'ri kerak ekanda. Singlimni tishimni kavagini saqlaganim uchun 20 yildan beri tishimni plomba qildirmayman. Kasal bo'lganda doktorga borib ukol olish kerak bo'lsa, joni og'rimasin deb borib ukolni doktorga qilib kelamiz. Mana masalan, kirni kir mashinada yuvsa bo'lmaymi? 21-asr hozir. Qo'lda yuvsa toza bo'ladi-da. Ha, yo'q, e. Endi malaka baring. Uf, qo'lim og'rib ketdi. Ha, qanday bo'lar ekan? Qo'lda yuvsa toza bo'ladi-da. Давай, zing'illatim. Shirin chiqibdi. Tuzi kam-ku. Normal ovqat qilsangiz bo'lmaymi? Abi, kelin degan 48 xil ovqat qilishni bilish kerak. Aka, qorong'i bo'lib ketdi, bo'ldimi? 4 gektar agaratni bir kishi bajarishni o'zi bo'laman. Ertalabgacha ishlaysan. Aka, daraxtlarni ham oqlab bersin. U kakras, keyin daraxtlarni oqlaysan. Qalay bo'lar ekan? Pichoqni avval o'zing ur, og'rimasa keyin birovga ur. O'zida arximaydi, kelinlardan talab qiladi. Senlarni kuchukdek xizmatini qilsin deb singlimizni katta qilib qo'yganimiz yo'q. Aka, men shunchalik yaxshi ko'rasizmi? E, bo'lmasamchi, bitta narsani esingdan chiqarma. Ota bilan akani eng nozik joyi bu singil bo'ladi. Singiljonim, xavotir olma. Akang tirik ekan, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Oppoq ko'ngil oqqushginam, yuzi nurli quyoshginam.